Assalomu alaykum. Hozir biz kitobxon oila. Ko'rik tanlovi uchun oilamiz bilan birgalikda G'afur G'ulomning Shumbola asaridan parcha qo'yib bermoqchimiz. Abdurahim Abdu va Xobu xotirasiga bag'ishlab. Qayerda? Qo'g'irchoqlar tizimni yonida. Yo'qlar yo'q-ku. Halonki, sen agandirsan de. Voy bu oyuncak yer bebi otuşunu kara. Kana tır tığını çöz. Isiladim, ejon. Nima bu? Islarni boqishdan xalakmanda sen bo'lsa ko'chaga tashlayapsan. Yo'q-ku. Sen kimlarning nasibasini ko'chaga tashlayapsan? Sen hali shunaqamisan? Sen qator bolalar topganini uyga olib kelsa-yu, sen ko'chaga olib boryapsan. Bu kunimdan o'lganim yaxshi. Shularning nasibasini qirqyapsanmi? Ichimga bitgan balo bo'lding-ku.